Tamam qizlar, yaxshimisizlar? Sonlaring yaxshimi? Mana bugun ishni boshlab oldik. Vaqtim bo'lmadi istoriya olishga. Bugun sizlarga homiladorlikda burun bitishi va unga qanaqa qilib uy sharoitida yordam berish to'g'risida ma'lumot beraman. Endi ko'ramiz hozir. Burun bitishi nima uchun homiladorlarda burun bitadi? Burun bitishining birinchi sabablari shundan iboratki, homiladorlarda progesteron va estrogen gormonlari ko'payadi. Shuni hisobiga burun shilliq qavati shishadi. Bu birinchi sababi. Ikkinchi sababi shundan iboratki, aylanib yuruvchi organizmda qon hajmi 1-1,5 litrga oshadi. Bu ham qon tomirlarida kengayishiga va burun shilliq qavati shishiga olib keladi. O'shani hisobiga homiladorlik vaqtida ko'pchilik ayollar rinit bilan qiynaladi. Xo'p, endi bunda nima qilishimiz kerak bo'ladi? Rinit bilan qiynalgan vaqtda albatta agar sizda harorat ko'tarilishi yoki juda havo yetishmovchiligi hissi bo'ladigan bo'lsa, albatta mutaxassisga murojaat qilish kerak. Xo'p, burunga sepadigan spreylardan qancha vaqtga foydalanish mumkin? Burunga sepadigan spreylardan uzoq vaqtga foydalanib bo'lmaydi. Birinchi o'rinda privikaniya bo'ladi, ya'ni o'rganib qolishlik bo'ladi. Ikkinchi o'rinda burun shilliq qavatidagi qon tomirlarini toraytiradi. Spreyni ishlashi shunaqa. O'sha uchun shilliq qavatimizda shishganligi, qon tomirlar toraygani hisobiga yaxshilanadi va nafas olishimiz yaxshilanib, burun bitishimiz ketadi. Bu spreylar faqat burun tomirlarini toraytiribgina qolmasdan, balki onadagi, homiladagi yo'ldoshli tomirlarni ham torayishiga olib keladi. Natijada bolaga kislorod yaxshi yetib bormaydi. O'shani hisobiga yo'ldosh erta qarishi bo'lishi mumkin, ya'ni havo yetishmovchiligi bo'lishi mumkin, hatto bolani o'sishigacha ta'sir qilishi mumkin bo'ladi. Agar shunday holatlar bo'ladigan bo'lsa, albatta mutaxassisga murojaat qilish kerak bo'ladi. Spreylarni faqat vrach ko'rsatmasi asosida foydalanasizlar. Spreylarning shunaqa turlari bor, nomlari Naftizin, yana boshqalari ham bor. O'shalarni uzoq foydalanish homila va ona uchun zararli hisoblanadi. Ko'proq o'sha nima deydi, suvli, dengiz suvli spreylardan foydalangan maqsadga muvofiq bo'ladi, chunki sostavida sho'r suv bo'ladi, tuz bo'ladi. Tuz biz bilamiz gipertonik rastvor hisoblanganligi uchun, ya'ni o'ziga suyuqlikni tortib oladi, otyoqni kamaytirib nafas olish yaxshilanadi. Endi uy sharoitida mana bunaqa natriy xlor bor-ku, o'zimiz kapelnitsa qiladigan natriy xlor. Mana shu natriy xlorimizni nima qilamiz? Atapleniyani ustiga qo'yib qo'yamiz. Iliq bo'lishi kerak, o'sha yuz yuvadigan holatda iliq bo'lishi kerak. Iliq bo'lgandan keyin bunga bir kunda 2-3 martagacha burnimizni chayishimiz mumkin bo'ladi. Bu sizlarga ham infeksiyani yuqish xavfini pasaytiradi. Burunlaringizni chaysizlar, albatta yotishdan oldin bu tuzli bo'lganligi uchun burunni quritadi. Burun qurib qolmasligi kerak, chunki burun tomirlari, burnimiz qurib qolsa qonashi mumkin. O'sha uchun biz albatta nima qilamiz? Buni burnimizni chayganimizdan keyin kechqurun yotishdan oldin uydagi bor masladan, ya'ni bodom yog'i, zaytun yog'i, nima topsak, semichka yog'i ham bo'ladi. Buni lo'rlar bilan maslahatlashib, so'rab aytganman sizlarga. Burunga tomizib yotasizlar. Bu sizlarda nima beradi? Bu bizda o'sha ozginagina bo'lsa ham yengillik bo'ladi, ya'ni tabiiy toza mahsulotlardan foydalanamiz. Aytamiz, spreylaringizni vrach ko'rsatmasi bo'yicha sepaveringlar, lekin ora-orada buni qilib dam berib turing organizmingizga degan ma'noda. Qizlar, agar biz burundan yaxshi nafas olsak, bosh miyaga havo yaxshi yetib boradi, natijada kayfiyatimiz yaxshi bo'ladi, kunimiz yaxshi o'tadi, bolajonga ham havo yaxshi boradi. Kunlaring yaxshi o'tsin. Bugungi 3 kun grafigim ertalab soat 9 dan kechki soat 23:00 ga qadar. Keyin shu o'tamiz.